Assalomu alaykum. Ideus kanaliga xush kelibsizlar. Yana CS2 bo'yicha bitta sayt topib qo'ydim. Bu o'sha udar sayt. Aka ukalarimiz maza qilib o'ynash uchun. Videoni boshlashimdan oldin kanalimga obuna, like, kommentariy bosish esdan chiqmasin. Sizlardan поддержка so'rab qolaman. Videoni boshladik. Bu CS2'da akalarimiz, ukalarimiz cho'ntagida puli yo'q bo'lsa, bo'lgan taqdirda ham bemalol maza qilib skin tekinga qo'yib olib maza qilib o'ynagan sayt. Men shu videoni aytishimni, saytda aytishimdan oldin nomini aytib o'tib ketaman boshidan. Legs guys, shu saytga kiramiz. Shu videoni tagiga saytda ссылкасini qoldiraman. Kirgandan so'ng skin joyiga bosamiz. Bu yerda o'zimizga yoqqan qimmat perchatkami, orужие skinli, pichoqlarga skinli xohlaganimizcha o'zimizni vkusimizga qarab tanlab olishimiz ham mumkin. Terrorga ham, spesga ham, agent degan joyiga ham bossak, xohlagan agentinglarni tanlab olasizlar. Hammasi bepul. Maza qilib o'ynab chiqib ketasizlar. Mana menda mana shu xohlagan agentingizni tanlab olasiz. Spesda ham, terrorda ham. Mana moneta degan joyiga bossanglar, mana shuncha monetalar bor. Endi o'ynash joyi, играть degan joyiga bosamiz. Bu yerga albatta o'zinglarni Steam akkauntinglarni kirgizib o'ynashinglar mumkin. A tak hayotda o'ynolmaysizlar. AWP, Maniac, Fan, Public degan joyga bosib o'ynasanglar bo'ladi. Mana ko'rib turganinglarda xohlagan kartalardan olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar mana bosib turib o'yinga kirib ketasizlar sразу. Xohlasanglar mana bu yerda kopировать degan joyga bossanglar kirib o'ynasanglar bo'ladi. Mana kopировать qildim. Kiraman. Konsol bosib kirib ketaman. Bu judayam maza qilib o'ynagan sayt. Ko'rib turganinglarda hozir men tirilsam sizlarga ko'rsataman. Planted. Bomb has been planted. Terrorists win. You have 2 to secure the win. Let's go, my brothers. Mana ko'zini orужие, pichoq farqi. Bosaman.